Faqat chekka-chekka qishloqlarda emas, Toshkentda ham bor bu holat. Men sizni tanidim, siz anim Zumrad va Qimmat multfilmidagi sariq tarqatadigan xotinsizsiz. Suratga tushaman. Belgacha 50 ming bedan pastga kelishamiz. Ichlar ro'zg'or tashvishi. Ay, boyon dog'ayli bu dunyo ishi bir kunda bir soat do'st chinasi. Kulumuz yaxshi o'tdi, tunimiz ham yaxshi o'tsin. To'yla muborak bo'lsin.